Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va kanalimizga yangi kelganlar. Juda ko'pchilikni qiynab kelmoqda bu narsa, telefonning xotirasi tezda to'lib qolishi. Hech narsani o'chirmagan holda sezilarli darajada telefonning xotirasini tozalashni o'rgataman. Video juda foydali, bunga like, o'xshasa o'xshadi deb kommentariyada yozingizlar va kanalga obuna bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lsalaringiz bizning kanalimiz rivojlanishi uchun bu juda katta foydali, bu sizlar uchun hech narsa emas. Unda boshlaymiz. Boshladik. Nastroykaga kiramiz. Telefon haqida. Xotira 72 1 GB xotira to'lgan. Unda boshladik mana. Ilovalar bo'limiga kiramiz. Ilovalar boshqaruvi. TikTok 162 GB, Chrome 18, mana shunaqa narsalar. Mana megabayt kattalarini chiqarib olasiz, qaysi tanlashingiz. Biz hozir mana TikTokda biz Office to'g'ri Chrome to'g'ri ko'rsataman. Ilova haqida kiramiz. Xotira ma'lumot kechni tozalash. TikTok bosib turamiz, ilova haqida kiramiz, bunda ham xotira ma'lumot kechni tozalash. Agar kerak bo'lmasa barcha ma'lumotlar tozalashdan bosib qo'ying. Xo'sh, endi Office bosib turamiz, uni ham ilova haqida xotiraga kiramiz, bunda ham kech ma'lumotlarni tozalash. Ma'lumotlar tozalash. Mana endi chiqib ketamiz, ko'ramiz mana qancha xotira joy bo'ldi. Mana 2 GB xotira bo'sh bo'ldi. Hech narsa o'chmadi, hech narsa ketmadi. Video juda foydali, bunga like bosingizlar. Mana o'xshadi. Kommentariyada o'xshadi deb yozingizlar va kanalga obuna bo'lib qo'yingizlar.